Assalomu alaykum. Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bugungi video obzorimizda Nexia bir mashinasi bo'ladi. Do'stlar, juda ham qiziq tuyulishi mumkin. Bir ko'rishda menga ham qiziq tuyulgan, ya'ni bu mashinani men bir ko'rishda Nexia 2 ga o'xshatganman. Sababi juda ham bamferlari boshqa joylariga Nexia 2 ga o'xshab ketdi. Farasdan ko'rganimda Nexia 1 ligini tushundim. Oldingi diski videolarimizni ko'rgan do'stlarimiz uji bilishadi, shu bu mashinani obzor qilishim kerakligini. Do'stlar, albatta kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolar sizlarga birinchilardan kelib turadi. O'tkizolmaysizlar, kanalimizdan video. Do'stlar, men sizlarga Avtodrive 088 kanali tavsiya bermoqchiman. Bu yerda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomobil bo'yicha juda ham zo'r obzorlar chiqyapti. Antiklar mashinalar obzori, test drive'lar, yana boshqa obzorlar chiqyapti. O'tamiz kanalga obuna bo'lamiz. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, videolarga kirib, like'larni darsillatib, Abdulaziz kanalidan salom desanglar, men hammalarga bitta-bitta javob berib chiqaman. Qani bo'lmasam do'stlar, videoligimizni boshladik. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, Nexia 1-imizning obzorini boshladik. Birinchi bo'lib har doimgidek oldi tarafidan boshlaymiz. Oldi tarafidan ko'rayotgan bo'lsangiz, bizda bu yerda nimalar o'zgartirish kiritilgan? O'rtoqlar, ko'rishingiz mumkin, bu mashinamizdagi bamperlar o'zgartirilgan, ya'ni tuning qilingan bamperlardan. Bunaqa neobichni, bu yerda stilini so'radim. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu joylari ham chiqqan. Bu bamperimiz plastmassa emas, temirdan yasalgan. Temirdan yasalgan, zakaz qildirilgan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda setkalar o'zgartirilgan. Mana bu joylariga ham e'tibor berasizlar. Tepa tarafini ham ko'ringlar. Tepa tarafida ham bu radiator shotkalari o'zgartirilgan, boshqacha qo'yilgan. Faralarimizga e'tibor berasizlar. Faralarimiz tuning qilingan. Mana bunaqa dizayndagi LED chiroqlarimiz qo'yilgan va bu yoqda ko'rayotgan bo'lsanglar, lupalari ham qo'yilgan. Bularni ham yoritishi juda ham zo'r. Bamper qiziqtiryapti. Bamper narxini oxirroqda bilib olasizlar. Ko'rishingiz mumkin do'stlar, buni tumanligi qatta joylashgan deb o'ylashingiz mumkin. Mana mana bu joyida joylashgan bo'ladi. Mana ingichki qilib, letsimon qilib qo'yilgan. Buni ham yoritishi juda ham zo'r va stil berilgan, gap yo'q. Bu taraflarni ham ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinamizning yon qismiga o'tganimizda bamferni mana bu qismlari, ani baloni nimasi nimadirdi? Zabrami? Ha, zabrasi. Baloni zabrasiga o'xshatib chiroyli qilib qo'yilgan bu joylari ham e'tibor berasizlar. Mashinamizning diskasi mana. Mashinaning diskasiga shoshmay turamiz. Mashina diskasini sal keyinroq tushuntirib beraman to'liq qilib. Xo'p, bu yozg'imiz ko'rayotgan bo'lsanglar, ABT. ABT yozg'imiz sizlarga qiziq tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Bu nima deb aytishingiz mumkin? ABT tuning. Bu misol uchun Mercedes yoki BMW'larni tuning joylari bo'lganiga o'xshab, bu ham ABT tuning. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, mashinamizning parogi xuddi bamferlarimizni, ya'ni oldi va orqa bamferlarimizning stilidan bu ham ABT, ya'ni o'sha yozug'ida boy ko'rgan yozug'ingiz ABT tuningni nimasidan qilingan, dizayni qilib, ya'ni o'sha yerda qattan bu bamferlar qilindi, qattan keldi degan savollar uchun aytib ketaman. Bu ham hammasi bir-birini dizayniga tushish uchun bir xil qilib qilingan. Yana eslatib o'taman, bularni hammasi temirdan yasalgan. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mashinamizni orqa qismiga o'tdik. Orqa qismiga o'tganimizda bu yerda juda ham oldiga qaraganda yana dizaynlari ham juda cho'tki qilingan. Mana orqa bamferlarimizga e'tibor beringlar. Bu yerda ABT sport stil qilingan, ya'ni Audi dizayn qilingan. Mana mana bu glushitillarimiz Audi dizaynda qilib qilingan. ABT sport stil nima deyotganligi uchun Audi dizaynda ABT sport stil bo'ladi, mana ko'rayotganingizdek. Xo'p, mashinamizni endi ort yon taraflariga o'tdik. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, bamferlariga har doimgi ishlovlar berilgan. Mashinani bir necha foiz desak bo'ladi? 70%mi? 70%ni mashinani bamferi ochib turibdi desak xato bo'lmaydi. Qolgan qismini diska, diskaga alohida to'xtalamiz. Xo'p,
bu taraflarni ko'rdinglar, menimcha uzoq cho'zib o'tirmayman. Mashinamizning orqasi har doimgidek tonirovka qilingan. Bu qismlarni ham bir ko'ring. Bu ham o'zini dizayniga qo'shimcha ko'rinish berib turibdi. Bu yoqda ham S znachogimiz qilingan. Xo'p, mashinamizda mana mana yozuvdan o'sha do'stlarimiz tushungan bo'lishligi mumkin. Machete, ya'ni machete bu mashinaga qo'yilgan, ya'ni machete buferlarimiz bor. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda yana bir qiziq joy bor, ya'ni bagajimiz o'zi ochiladi va o'zi yopiladi pultdan. Aytgancha pultini ham aytib o'tib ketay. Pulti ham Mercedes dizayn qilingan. Bu mashinamizni saloni interyeri ham Mercedes qilingan. O'tkizib yormaymiz, salonni oxirida ko'ramiz. Qani, bo'lmasam bagajni ochishni bosib turamiz. Так, misol uchun yuklaringiz bilan kelayotganingizda bemalol bagajni o'zi ochib siz uchun tayyor bo'lib turadi. Narsalarni qo'yamiz. I narsalarni qo'yayotganda bu yerda ko'ramiz, ikkita machete sport buferimiz turgan bo'ladi va bu yerda mono usilitlar qo'yilgan. Ya'ni qanaqa usilitl, nimalar qilish kerak degan savollarga qisqacha gapirib ketdim. Machete ikkita, nominalni bilmayman, to'g'risi, lekin mono usilitlar qo'yilgan. Xo'p, bagajimizni xuddi shu pult bilan bosib turamiz. Va bagajimiz o'zi yopiladi. Xo'p, do'stlar, endi aytib o'tganimdek, diskalar haqida sizlarga to'liq aytaman, ya'ni videoni oxirigacha ko'rgan do'stlarimiz diski va balon haqida to'liq ma'lumot olasizlar. Qani bo'lmasam yaqinroq kelamiz, diskaga yaqinroq kelgan holatda men sizlarga tushuntirish beraman, ko'rasizlar, rostdan ham juda ham chiroyli. Balonlarimiz ingichkaligi ko'pchilikka yoqadi, ya'ni katta diskga qo'yilganligi uchun balon ingichkaligi kerak bo'ladi. Ko'p gapirmasdan balon haqida ma'lumot beramiz. 215, 35, 18, ya'ni 18 diskga qo'yilgan. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, opornin ustiga Brembo, ya'ni mana bu ko'k narsamiz, bu diskamizga alohida chiroy qo'shib turibdi. Va yana sizlarni qiziqtirayotgan narsa bo'lsa, nimaga mana bu bo'ltlar har xil rangda bo'yotdi deb aytsangiz mumkin. Chunki bu mashinamiz reklamni mashina hisoblanadi, ya'ni boshqa do'stlarimizga ko'rib, mashin qaysi biri qaysi diskiga qanaqa tushishini solishtirib olishligi mumkin. Ha, bu narsani qayerda olish mumkin deb aytishingiz mumkin. Do'stlar, men sizlarga Vossey magazinni tavsiya qilaman. Sababi bu yerda diskalarimiz, balonlarimiz va shunga o'xshash aksessuarlarimiz ham bor. Bemalol kelib olishingiz mumkin. Manzilni yana bir qaytarib o'raman. Farhatskiy, ya'ni Farhatskiy bozoriga yetmasdan 10 qo'lda Vossey magazinni. Menimcha ko'pchilik biladi. Bu ishi bizani birinchi nima deydi, ko'rayotgan videorolikimiz emas, diskalarimiz qilganmiz va Spark tuyin qilganmiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, kanalimizga o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin. Qani bo'lmasa biz videomizni davom ettiramiz. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bu mashinamizni salon interyeriga o'tamiz. Salon interyeri juda ham chiroyli. Qani yaqinroq kelasizlar, birgalikda ko'ramiz. Sirozi ishkini ochganda men sizlarga tushuntirib keta qolay. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu ko'rayotgan obshipkamiz 205 dizayn, ya'ni Mercedes 205 dizaynda qilingan. Xrom knopkalarimiz, bu yoqda kolonkalarimizning nimalari, regrovka, sidina regrovkalarimiz hammasi shuning, to'g'rimi? Sababi bu sidinamiz Mercedes 204 sidinasi bo'ladi. Bu haqida yana to'liq to'xtalamiz. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, salonimizga o'tirganimizdan keyin bizani ko'zimizga Nexia'ni hech qaysi bir detali ko'rinmayapti. Sababi bu yoqda hamma narsa Mercedes qilingan. Rulimiz Mercedes 205 ruli qo'yilgan. Deflektorlarimiz Mercedes 222 dizaynda qilingan. Soatimiz 222 bu ham. Xo'p, bu yoqda aytib o'tib ketay, Carazero 919 mikrofonimiz qo'yilgan. Skorsi richaklarimiz o'zgartirilgan. Barimiz Mercedes 204niki. Hamma regrovkalar adashmasam ishlasa kerak. Regrovkalar ishlaydi. Bu yoqda rulimiz multirul ko'rayotgan bo'lsangiz, multirulimiz ham ishlaydi, to'g'rimi? Mana bu joystiklari qanaqa? Signal bilan danli. Signal va danli. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, signal va danliga qo'yilgan ekan. Xo'p, endi men sizlarga pultimizni ko'rdinglar. Endi tabloni ham agar iloji bo'lsa ko'rsataman. Adashmasam, ichkari tarafdan aytib o'tib ketdim. Bu yerda agar ko'rinayotgan bo'lsa, gerts pishalkalarimiz qo'yilgan va salonda qanaqa bunga mikrofonlar, mikrofonni aytdik, kolonkalar qanaqa qo'yilgan ichkilarda? Kolonkalar ishiga gerts qo'yilgan. Ishiga ham gerts, to'g'rimi? Orqa kolonkalar kimvud qo'yilgan. Orqa kolonka kimvud, oldiga gerts qo'yilgan ekan. Xo'p, tabloga o'tamiz sekin. Tabloni hozir ko'rasizlar, bu qora holatda turibdi. Men kalitni burashni boshlayman. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Ajoyib, juda ham zo'r qilingan.
Va yana nima aytib o'tib ketishim mumkin? iFound firmasidan bu yerda video registratorlar ham qo'yib qo'yilgan va mashinamizni zavod qilamiz. Ovozini eshitasizlar. Mana ko'rgan bo'lsangiz, zavod qilish ham plavni, ortiqcha nimasiz. Menimcha mashinamizni obzori sizlarga yoqdi degan umiddaman. Ichkari tarafdan ko'rdik. Qani bo'lmasam yana qolgan sharhlarni tashqarida beramiz. Do'stlar, salonda bitta narsa HS'dan chiqib qopti. Bu yerda sedanlarimizga Mercedes 204niki qo'yilgan. Shuni to'ldirib o'tib ketish menimcha to'g'ri deb bildim. Do'stlar, adashmasam, videomiz oxiriga yetdi. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosishni unutmanglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangi videolardan birinchi bo'lib xabardor bo'lib turasizlar. Sizlar uchun biz bomba chotki videolarni qilishda davom etamiz. Bizani podeshka qilinglar. Mashinamizni qaysi joylari yoqdi, qaysi joylari yoqmadi, kommentariyada qoldirasizlar. Biz uchun juda ham qiziq. Va yana bir narsa do'stlar, ertangi kunga videomizni o'tkazib yormanglar. Evakor kovrik haqida sizlarga to'liq obzor ko'rsatamiz. Xudo xohlasa yo erta yo indin chiqadi, o'tkazib yormaysizlar degan umiddaman. Sizlar bilan Abdulaz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar. Fucking time's out.